Amortizator bu o'zi nima? Nega kerak? Kelib chiqish tarifi nima funksiyani bajaradi? Shu kabi savollarga bugun javob topamiz. Amortizator bu ходовой частidagi eng muhim detallardan biri. O'zi amortizatorlar yaxshi bo'lsa, yumshoq bo'lsa, yo'llarda maza qilib yurasizlar. Shu amortizatorlarni kelib chiqish tarixini bilasizlarmi? Amortizatorlar 1903-yilgacha avtomobillarda ehtiyoj bo'lmagan amortizatorlarga, ularning o'rniga faqatgina resorlar ishlatilgan. 1920-yilda Mars avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniya o'z sportivniy avtomobillarini konveyerga qo'ygandan keyin recharjli amortizatorlarni ishlatishni boshlagan. Lekin recharjli amortizatorlar ishlab chiqarishda juda ham qimmat bo'lgani uchun ularni ishlatish to'xtatilgan. Keyin esa Italiyaning Lancia kompaniyasi o'zining Lambda avtomobiliga birinchi teleskopichniy amortizatorlarni ishlatishni boshlagan. Teleskopichniy amortizatorlar hozirgi amortizatorlarga juda ham o'xshash, ammo ishlash sistemasi ozgina boshqacha. Undan keyin